O'qituvchilik o'rgatish demak. O'rgatish uchun o'rganish kerak. Men bu kasbni yurakdan sevdim, uning zahmatu lazzatini sezdim. O'qitganlarim har bir sohada, zavod, fabrikada, dala, vohada. Birlari olim, oshgan o'zimdan. Ba'zi birlari yurar izimdan. Har bir shogirdim berganda salom, hurmat izzatdan olaman orom. Qarang, zo'r quvonch qurshab shu mahal, ustoz ko'zimga ko'rinar har gal. O'qituvchilik o'xshar estafetaga. Bugungi shogird ustoz ertaga. Bitta tilagim shundaydir xolos. Har bir shogirdim bo'lolsin ustoz.